Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz yurtdoshlar. Men haqiqiy sportsmen do'stlarim, sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Do'stlar, bugungi mashqimiz asosan turnik. Turnik bilan men o'sha o'tgan mavzularda, o'tgan videolarda qilganimdek, anjimaniya, buyuz, turnik men sevgan mashqim. Albatta sizlarga taklif qilaman bu mashqni, chunki turnik bilasizlar, qo'lni beradi. Turnik yelkani kengitib, voyaga forma kiyganlaringda, ko'ylak kiyganlaringda, yelkalaring katta chiroyli bo'lsa, hamda endi jamchalik katta bo'lmasa ham, xudoga shukr o'zimga yarasha. Men o'zi boshlaganimga qancha bo'lgani yo'q, bir oy bo'ldi bo'lsa. Demak, bugungi mavzumiz turnik mavzusi. Turnik bilan set ishlaydigan anjimaniyani ko'rsatib beraman. Bu juda ham samarali treningovka, mana shu turnik. Agarda sizda hech qanday ma'lumot, zal, yo'q, tosh, gantel, boshqa narsalar bo'lmasa, albatta bu tamashni bu narsaga o'sib ketsangiz bo'ladi. Turnik bu joyda topiladi. Anjimaniya hech qanday biror narsa talab qilinmaydi sizdan, tosh, gantel degan. Demak, bugungi mashqimiz turnik bilan anjimaniya ikkalasini set ishlaydi. Bu set degani boyagi turnik ishlaymiz, reski ortasidan tushib anjimaniya. Reski ya'ni turnik, ya'ni reski anjimaniya. Shundan sразу bilaklaringiz o'zi shunaqa sezadi, qo'llaringiz achishadi. Demak, bugungi mashqimiz turnikdan boshlaymiz. Turnikda asosan sizlarga taklif qiladiganim, qo'lingizni keng ochib qisangiz, qo'lingizni keng ochib qisangiz, yelka qismlaringiz ham katta, katta bo'lib ko'rinadi. Agar qo'lingiz bo'lsa, qanday yelkangiz katta ko'rinadi, mashqol. Demak, qanotingiz mana bunday qanotingiz chiqadi. Demak, boshladik. Bugun mashqimiz turnik. Qanday boshladik? 12-dan 4 platform bajaramiz. Qanday boshladik? Yoki 10 marta, yoki 8 marta, agar qilolmaydim, qilolmayman deydiganlar 8 martagacha harakat qilinglar iloji boricha, bo'lmasa 12 marta. Demak, undan keyingi mashqimiz anjimaniyaga o'tamiz. Anjimaniya reski 12 marta qildingiz yoki 10 marta yoki 8 marta degandan keyin reski anjimaniyaga o'tamiz. Demak, keyingi mashqimiz set ishlaymiz. Anjimaniya faqat turnik. Bugungi qiladigan ishimiz anjimaniya va turnik. Shu ikkalasidan bemalol chiroyli formatga ega bo'lishimizga 99% kafolat beraman. Demak, buni ham 12 martadan, har doim aytib o'tganimdek, 12 martadan 4 patxod, 10 martadan 4 patxod, 3 patxod bo'lmagan holda qani boshlaylik. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 1 2 3 1 1 2 3 1 1 2 3 1 ana. Ana endi mana shu mashq bilan mana shu mashqimiz. Biroz 12 marta buni, keyin yana turnikka chiqamiz. Turnikda xohlasangiz, birda qo'lingizni katta ochib, shunday ishni, birda qo'lingizni mana bunday kichik ochib, qaror kelishingiz bo'ladi. 1 2 1 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 mana mashqlarda yana yotamiz anjumaniya, yana chiqamiz turnik. Mashg'ulotda 4 patxoddan, 4 patxoddan obязательно bajarishimiz shart. Demak do'stlar, agar treningovkalar yoqayotgan bo'lsa, voyaga asosan kachok yoki bilagi katta bratanlarga emas, albatta uzr. Agarda bir-ikki narsalar xato qilgan bo'lsa, uzr so'rayman, chunki men professional emasman. Oddiy turnik, kurs anjimaniya bilan shug'ullanib yurgan qiziquvchan, sportga qiziquvchan bir inson sizlarga o'xshagan. Demak, mening kanalimga asosan qachoqlar kirmaydi, bilaman. Yosh o'rganuvchi, o'zimga o'xshagan yosh, 20 yosh, 18 yosh shu qatordagi bolalar albatta kanalimga tashrif buyurib, podpisatsiya bosinglar. Qo'llab-quvvatlab like bosinglar. Men kundagi mashqlarimni kuniga qo'yib borishga harakat qilaman va rezultatni birdan bir oydan keyin xohlasa men sizlarga ko'rsataman. Hozir turnikda
bor kuchimga chaqib ko'rsataman, nechta qilamiz ekan. Sizlar bilan qo'shilish sanaymiz va keyingi videolarimda mana shu tunniga qilganim qancha rezultat berganini men sizlarga tunnikda ko'rsatib beraman. Demak, sanaymiz va xayrlashamiz do'stlar. Birgalikda sanaymiz. Nechtagacha qilaman oxirgi kuchimgacha. Demak, boshladik. Siz ham albatta kommentariyaga yozing. Bir hafta shug'ullandingiz va oxirgi kuchingizgacha nechta turnik yoki bryus yoki anjuman natijangizni kommentariyaga yozib, sal xursand qilib boring. Men berayotgan motivatsiyalar shu ta'sirini ko'rsatdi deb bo'lsam bo'ladi. Demak, sanaymiz do'stlar. Tamomlab boshladik. Oxirgi kuchingizgacha demak 15-16 bo'ldi do'stlar. Mana sizlardan oldin ozgina turnirovka qilib turdim charchagan holatda. Mayli 15 deb hisoblaymiz. Keyingi turnirovkalarni albatta ko'rsatib boraman. Mana birinchi boshlanishiga bir qilishda 15 qildim. Albatta bir haftadan keyin turnirovka qilib rezultatni men sizlarga ko'rsatib boraman. 15-da 50-tagacha men chiqaraman, xudo xohlasa. Xudo xohlasa gapimga javob beraman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Like bosib qo'llab-quvvatlanglar. Iltimos, faqat sportsmenlar taklif qilaman, qiziquvchanlar. Yosh sportga qiziqqan bolalar taklif qilaman kanalimga albatta. Kattalar bo'lishi mumkin, yoki ayollar yoki opalarimiz, singillarimiz bo'lishi mumkin. Faqat qo'llab-quvvatlashga albatta. Hech qanday uyatli joyi yo'q, o'g'irlik qilganimiz yo'q, spirtli ichimliklar ichib ko'chada yurganimiz yo'q. Sport bilan barchani o'sha narsaga kirishiga qandaydir motivatsiya bag'ishlayapmiz degan umiddaman do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sizlar bilan biz uchun sport kanali admini Muhriddin bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar, sog' salomat bo'linglar.